Berdi janob Alfa va Sarbo. Suvlar toshqin, daryo to'lqin, o'tolmayman, yor, yor. Va, zerikib ketib, nima bu? Hech kim yo'q. Nima edi? Mashinami? Mana shu narsaga tushunmadim, вообще g'alati. Yo'qma yo'q. Nima bu, sharpami? Mashinami yo odammi? Qayoqqa ketdi? Qani u? Cheater kirib olganmi deyman. O'yin boshidan tugadi. What the fuck? Bular nima balo bu? Namuncha tez. Ha, manimcha ketganga o'xshaydi. Mayli, cho'q qo'y. Yo'l davom etamiz. Daryo to'l. Voy бля! San qayerdan? Yo'qma yo'q. Hozir yo'q eding-ku. San o'sha cheatersan, to'g'rimi? Tegma menga, iltimos. Брат, ko'rinishidan o'zi yaxshiga o'xshaysiz. Брат, mani eshityapsizmi? Mani kechiring, iltimos. Kechirdingizmi? Yo'q, yo'qmi? Bilasan ukam, biz uchtamiz. Salom, salom. Ha. Yo'qma, yo'q, mani go'p-so'p qilyapsizlarmi? Baba, mani hech narsam yo'q. Hozir tushganman bitta kaskamdan tashqari. Mani o'ldirib foyda topmaysizlar, iltimos qo'yib yuboringlar, sizlarga loot qilib beraman. Mayli, o'zinglardan ko'ringlar. Hozir opamga telefon qilaman. 9 1 1. Bo'la qoling, opa, ola qoling. Uni opasi mana shu mahallaga qaraydigan участковый edi. Telefon chaqiryapti. Telefon chaqiryapti. Va uni ozgina tomi ham ketib qolgan edi. Yaxshi. Alyo, nima deysan? Alyo, iltimos menga opa yordam bering, iltimos. Kim menga yordam bermasangiz bo'lmaydi. Mana bu yoqda mani ko'p stoq o'ldirib qo'yapti. Iltimos, qo'yib qo'ymang, pachinki yo'lik. Manda ayb yo'q. Uztelecom. Nima? Qo'yib qo'yishdimi? Xavotir olma, biz seni qiynamasdan o'ldiramiz. To'g'ri, брат, to'g'ri. Ha, nima baqirib turibsan? Ma buni ol. Va o'zing bilgan narsani qil. Ma. Yaxshi, yaxshi. Men hozir seni bu bilan ketingni yorib. Yo, bo'ldi, iltimos, balki kechiringlar. Boshla, xo'p bo'ladi. Nima? Yo'q, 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 iltimos. Agar men uradigan bo'lsangiz, atamga aytib beraman. Yaqinlashmang menga. Nima? Maniki. Ota! Boshing toshdan bo'lsa, iflos. Bu kuningdan o'lganing yaxshi. Nima? Endi sanmi keyingisi? Kela qol. Yo'q, qo'rqib ketdim. Menda pulemyot bor. Yo, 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 hazillashdim, hazillashdim. Menda esa bunaqa. Yo, yo, bo'ldi. Men ikki martalab hazillashdim. O'qlaymiz va men seni otib o'ldiraman. Nahot hayot shunaqa bo'lsa, yaqinda tushgandim. Lekin menga farqi yo'q. Oxirigacha kurashaman. O'ta! Kel urlaring. Ot! Bo'l! Erkaksan ke? Yoki boshqa, a? Yo'q, men borib o'tirmayman, men ishda otaman. Hozir, ha? Yo'q, yo, bu qanaqa opa? Men ayollardan qo'rqaman. Mendan qo'rqaman, ketdik. Xayr hammaga. Xayr. Shoshma, qanaqa opa? Shoshmalaring. What the fuck? Tushunmadim, qanaqa opa dedi? Yo'qma yo'q. Mani opam shekilli. Opa? Salom. Ukajonim. Tatib ko'r va tanla. Ta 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 ta. Tatib ko'r va tanla. Pepsi'ni ritmida bo'l. Pepsi'ni ritmida bo'l. Pepsi. Pepsini, Pepsini ritmida bo'l. Pepsini ritmida bo'l. Mazali. Ma! Bir tenga qimmat мусор. Babi Pepsiga yetolmaysan, cho'chqa. Mahallamdek boshidagi magazinda Pepsi qolmabdi. Тварь. Nima? Bu qayerdan kelib qoldi bu? Qanaqadir bankmi hozir spawn bo'ldi? Wow. Bir umr shunaqasida orzu qilgandim. Darrov maktabga borib kelaman. Ustozlarimni bir ziyorat qilib kelaychi. Wow, eng so'nggi modeli va вообще zo'r. Olg'a! Wow, tezlikni qaranglar. 3 otim, 3. Ha? Kolani dishimi? Cho'ta g'alati. Men PUBG'da oldin kola ko'rmagandim. Ha, demak bu yerda kimdir bo'lgan. Qani? Da, chiqarilgan sana kecha ekan. Demak bu yerda hozir kimdir bo'lgan. Yaxshi, yaxshi. Demak bu yerda krisalarga o'xshab yotib poylash kerak. Ha, nima toshmi? Yangi versiyami? Endi tosh olsam bo'ladimi? Yaxshi, olamiz. 1, 2, 3, manimcha yetadi. Ha, yana qanaqadir arqonmi? Nima bu PUBG'da bormidi? G'alati обновления lar. Salom, kim bor? Bu Jekko. Yes. Oh, дробаш, yana qanaqadir o'tiradigan bombalar nima? Yana nimadir bormi? Mayli, olmadan olganim bo'lsin. Ko'raylikchi, bu yerda nima bor ekan. Stop bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Beg. Nima bo'pti? Nima? Namsha katta. Yo'q-ma-yo'q. Kallamda katta, va? Olamiz. Manimcha, liga bugunga yetadi. Yaxshi. Birinchi tuzoq qo'yamiz. Ma. Hi-hi. Endi tepaga chiqib poylasam bo'ldi. Hop, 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 hop. Hozircha hech kim yo'q. Lekin manimcha, kimdir kelib qoladi. Qarasak bo'ldi. Ha? Ana kelyapti. A, dumbil. Nima? Loot mi? Wow! Uch kaska-yu. Manimcha, bugun omadim kelyapti. Manimcha, Coca-Cola bilmasdan ichib qo'yganim sharofatiga bo'lsa kerak. Ha, aynan o'shani sharofatiga. Endi o'zi ko'rasan. Wow! Menga yoqdi. Va! Voy kallam! Kim? Kim otdi? Kim? Qattasan, chiq! Ha! Iflos! Voy, o'lib ketdi. To'nka. Bu kuningdan o'lib ketgani yaxshi. Bo'ldi, jonimga tegib ketding. Bo'ldi, boshqa. Nahotki mani bitta o'yinda ham omadim kelmasa? Ma, ma, ma. Sen mani jonimga juda ham tegib ketding. Lekin sen o'zing mani oldimga kelding. Man seni bo'g'ib o'ldiraman. Yo, yaxshi, otib o'ldiraman. Ma. Uzr, sizni unaqa qilmoqchi emasdim. Nimaga o'zingizni o'zingiz otdingiz?